Singlim, tug'ilgan kuning bilan! Voy, akam keldi. Ye, qatalingga qoqa bitta gratisda nima qilyapsan? Dam olsang bo'lmaymi? Dam olish nima degani u, aka? Akangiz keldi, sizga bahona topildi. Boring, narigi mahallaga borib o'sma olib keling. Qoshimga qo'yib qo'yasiz. Ya to'xta, xudo xola tashqarida eshak o'ldiradigan issiq bo'lyapti. O'zi eqqat bo'lsa, taksiginada borib kelsa bo'lmaymi? Ha, hech nima qilmaydi, qoni jurishadi. Ko'proq yursa tug'ruq oson bo'ladi. Aya, keliningiz gilamlarni qoqib bersin. E, tozagina cho'risin tovibdi-ku bular. Singlim idish yuvib charchamasin deb ovqat qozonda ichaydik. Ko'chaga chiqsa kun urmasin deb quyoshga pul berib botirib turdik. Eqqat haliga gilamingiz qanday qo'g'adi, qaynopasi? Bundan battar ishlarni qilib to'rtta bola tuqqanmiz. Mana, baloyam urg'ani yo'q. Uyquni ham harom qildilaring. Ye, hali siz uxlab yotibsizmi? A, nomard singlimni olishdan oldin yuziga bitta ajin tushirmayman deding. Ha, yuzidan ajin tushmaguncha qolmabdi-ku. Turib yordam bersangiz bo'lmaymi? Erkak kishini vazifasi pul topish. Ha, pul topyapsizmi? Enam pensiyasi kelib turibdi. Bor bedan o'rtasha. Hozir. Ye, toza quturibdi-ku bular. Singlim, uylaringda 10 litrlik bakalashka bormi? Aka, nima qilyapsiz? Qani kuyov tura, bedani uring, zing'illar. Voy aka, yo'qmi, og'ir ekan, o'tirsam tizzam, tursam belim og'riyapti. Ha, qalay bo'lar ekan, o'rasan, jaltir kallang asfaltga ishqab uraman aytib qo'y, o'rasan. Or давай. Voy! Voy xudo bola. Ko'chani boshiga chiqquncha grijam ushlab qoldi. Boshqa yurolmayman. Bekorlar aytibsiz, mahalla yana turkirak aylanib o'sma terib kelasiz. Yengil bo'ladi. Men tug'mayman-ku. Ha, anaqa ketishingiz yengil bo'ladi. Zing'illar. Voy, qornimni ko'tarsam gilamni, gilamni ko'tarsam qornimni ko'tara olmayapman. Ha, siz to'rtta tug'gandingiz-ku, taysinda ayol variantda menga hech balo qilmaydi dedingiz-ku. Zing'illatding, devonlarda ham olib chiqib qo'yasiz. Sizlarga kelin kerak bo'lmasa, hali menga singlim kerak. Rahmat, aka. Endi men bu dunyoda hech kimga kerak emasman deb o'ylovdim. Iye, dunyoga kerak emasman dema, singlim. Sensiz dunyo menga kerak emas. Singiljonim, unutma, toki akang tirik ekan, seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Yaxshiyam bu.